Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Qisqa fursatlardan so'ng mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining yangi loyihasini qabul qilish bo'yicha umumxalq referendumi o'tkazilishi ko'zda tutilgan. Mazkur konstitutsiya davlatchiligimiz asoslari, mustaqilligimizning poydevori, shuningdek fuqarolarimiz, har birimizning huquq va erkinliklarimiz qadriyatlarimizni o'zida mujassam etgan asosiy bosh qomusimiz sanaladi. Ushbu konstitutsiya bizning nafaqat bugungi kunimizni, balki kelajagimizni, farzandlarimizning, kelgusi avlodlarimizning hayotini o'zida ta'minlaydi. Shu bois bu jarayon hech birimizni befarq qoldirmasligi kerak. Chunki agar har bir fuqaro, har bir inson bu jarayonda faol ishtirok etsa, demak u o'z vataniga, o'z taqdiriga befarq qaramagan bo'ladi. Men befarq emasman, siz ham befarq bo'lmang.